uzniu.com. De premiera. Look inside yourself. What do you feel? I don't know. What do you want? What do you want? I want to love. Do you? Remember the pain. زن اسمین یاق فقط مقصد این بار زن اسمین یاق فقط مقصد این بار زن اسمین یاق فقط مقصد این بار فقط مقصد این بار فقط مقصد این بار اولر فقط مقصد این بار چکن نفس آل دیوید یک گیت یک آل بوده یک دیوید یک دیوید یک دیوید یک چکر نفس آل خمس یخشی بولده یک یوک اولدر یوک التماس یوک گت یوک خمس یخشی خمس جویده چخور نفس آل یاشرن کوچ
Ko'zingga yomon narsalar ko'rinyaptimi? Bo'ldi. Xavotir olma, bu uzoq davom etmaydi. Aytgancha, maktabda o'qishlaring yaxshimi? Maktab haqida hech gapirmaysan. Yaxshi. David. Hey David, shoshma. Mendan qochib yuribsanmi? Hey. Meni kechir. Mendan qochishni bas qilasanmi yo'qmi? Kel shu loyihani tezroq tugataylik. Balki ular biz bilan yana hamkorlik qilishar. Yur, kechikyapmiz. Bugun Erik Eriksonning psixologik ijtimoiy rivojlanish nazariyasini muhokama qilamiz. Uning asosiy nazariyalaridan biri psixososial bosqich nazariyasi bo'lib, bu shaxs ego identifikatorining rivojlanishidir. Ego identifikator esa hammamiz ijtimoiy o'zaro ta'sir orqali shakllantiriladigan o'zini o'zi his qilishdir. Eriksonning fikriga ko'ra, egoimiz boshqalar bilan o'zaro munosabatlar natijasida kundalik hayotimizda doimiy o'zgarib turadi. Shaxsiy mahoratni shakllantirish hissi kundalik xatti-harakatlarimizga turtki beradi. Uni nazariyasiga ko'ra, hayotning istalgan sohasida mahoratli bo'lish muhimdir. Agar tomosha yaxshi tashkil etilsa, odam ego kuchi deb ataladigan mahorat tuyg'usini his qiladi. Aksi bo'lganda esa kishi o'zini-o'zi noqulay his qiladi. To'g'rimi, janobli? Uzr, janob Henderson. Balki bizga Eriksonning 6-chi bosqich nazariyasini gapirib berarsiz yoki ob-havo yangiliklarini aytib berasizmi? Oltinchi bosqich nazariyasi yaqin munosabatlar va uni himoya qilish haqida. Bu bosqich inson umrining o'smirlikdan o'tib, shaxsiy munosabatlar qurishi boshlagan davrini qamrab oladi. Eriksen ishonarli va xavfsiz yaqin munosabatlarni rivojlantirishni muhim deb hisoblaydi. Yaxshi, David. So'zlaringizdan ko'rinib turibdiki, janob Eriksonning 6-chi bosqich nazariyasi bilan yaxshi tanish ekansiz. Rahmat. Xo'sh, endi esa Nimalar bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? Voy xudoyim. Kim bular? Nima qilyapsizlar? Ketyapman. Siz kelma kerak. Bular kim? Men kechasi qilmadim. Men aybim yo'q. Kim bular? Nimalar bo'lyapti? Qo'lingni boshingga qo'y. Qo'lingni boshingga qo'y dedim. Xo'p, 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 bo'ldi, bo'ldi, mana. Qo'ydim. Faqat iltimos, otib qo'ymang. Qaysi biri? Hoziroq ko'rsat. Xo'p, yaxshi. Ana u. Hammasi joyida. Qo'lini boshiga qo'yib, hamma tashqariga chiqsin. Tez, tez. O'tirmang. Tez tashqariga chiqing. Gapirma, tez tashqariga chiq. To'xtama, tez bo'l. Qara bo'linglar. Tezroq. Sekin-sekin. Tezroq chiq. Tez-tez qimilla. Bol, bol, bol. Qo'lingizni qo'linglar. Tezroq qimirla dedim. Tez. Bo'ldi. Yo'q. Uzoqroq turing. Uni kishanlang.
yaxshilandi janob. Olib chiqing, bo'la qoling. Otinglar. Дэвид. Тинчлан. Тинчлан. Дэвид, Дэвид, шашма. Фақат буйруғымды бажар. Kimsizlar o'zi? Bu yerda nimalar bo'lyapti? Bu bolani tanishsizmi? Bu David. David ancha avval ruhiy kasallar shifoxonasidan qochib ketgan. Uni o'shandan beri kuzatib yuribmiz. U juda xavfli. U allaqachon 4 kishini o'ldirgan. Janob David Lee haqida nimalarni bilasiz? U Andrey bilan birga yashaydi. Andrey? Ha, bugun ertalab uni tashlab ketgandi. Janob, biz bilan tashqariga chiqa olasizmi? Iltimos. Ha, bu o'sha. Maxsus guruhni yo'q qilibdi. Men ortga qaytganimda tozalash guruhi yuborildi. Lekin ular meni payqamadi deb o'ylayman. Rejaga amal qiling. Bu ish zudlik bilan hal bo'lishini xohlayman. Tashkilot nima bo'ladi? Janob Collins, aytilgan topshiriqni bajaring. Ishonch bilan ayta olamanki, mahsulotimiz sinovdan o'tgan. U juda ham zo'r mahsulot. Bu yangi energiya manbai o'rnini bosadi va barcha an'anaviy texnologiyalar dunyosida inqilob qiladi. Faqat undan yaxshi maqsadlarda foydalanish kerak. Siz doimo texnologik rivojlanishning eng yuqori cho'qqisida yurasiz. Biroq sizga aytganimdek, bizni ushbu texnologiyaning har ikki tomonga qanchalik foyda keltirishi ko'proq qiziqtiradi. Xuddi shunday, agar kelisha olsak, mahsulotingizni bozorga chiqarish xarajatlarini ham hisoblashimiz kerak. Odamlar sotib olishga qiynalmasligi lozim. Bilasizlarmi, tan olishim kerakki, yerni ham bizga o'xshab o'z ehtiyojlari bor. Agar ishtirok etadigan bo'lsangiz, nafaqat energiya ishlab chiqariladi. Uzr, janoblar. Hech yo'q. Marhamat, o'tiringlar. Bu qachon sodir bo'ldi? Bugun ertalab 9:00 da. Uni hozir ahvoli qanday? Noma'lum. Bir loyihasi qatl etiladi.
va tugagandan so'ng to'liq hisobot e'lon qilinadi. Menga darhol xabar bering. Tushundim. Yana bir narsa, Collins o'sha yerda edi. Collins? Ko'rinishidan u operatsiyani hidden organ. O'zim hal qilaymi, janob? Ha? Yo'q. Menga bu yerda keraksan. Lekin uni kuzatib turinglar. Xo'p. David, sen bu yerda nima qilyapsan? Men haliga tushunarli. Tinchlan. Meni eshit. Uyga bordingmi? Uyga bordingmi deyapman. Yo'q. Tezda bu yerdan ketishimiz kerak. Nima bo'lyapti? Yur. Avval gaplashganimizdek, xavfsiz uyga bor. Xonadagi surat. Yaxshi, hozir qayerga borasan? David, menga qara. Qayerga borishing kerak? Hammasi yaxshi bo'ladi. 6-chi poyezd. 4 shahar pastga. Endi qoch. David, qoch! David, qoch! Sen kimsan? Yok.
Qiziq. U o'zgaryapti. Uni ruhiy energiyani jalb qilish qobiliyati tez rivojlanyapti, ammo unda qolganlarga nisbatan boshqacha natija beryapti. Shuning uchun ko'zining rangi o'zgaradi. Bu miya faoliyatining kengayishidir, balki. Ruhiy nuqson bo'lishi ham mumkin. Nimani tavsiya qilasiz? Energiya bo'yicha ko'rsatkichlari yaxshi bo'lmaganda tugatishni taklif qilardim. Qayta dasturlash kerak. Qayta dasturlashni boshlang. Binoni tomidan sakrab qochib ketdi. Hozir uni odamlarim qidiryapti.
Nimadir topdingmi? Faqat shuni topdim. Ko'zingga yomon narsalar ko'rinyaptimi? Hey, deydi, shoshma. 6-chi poyezd, 4 shahar pastga. Xavfsiz uyga bor. Balki ular biz bilan yana hamkorlik qilishar. Qoch, deydi, qoch. Meni eslaysanmi? Yo'q. O'zingni bosh qo'y. Iltimos. O'zingni bosh qo'y, senga yordam beramiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Meni ismim nima? Doktor Jenkins. Yaxshi, sen isming nima? Bilmayman. Meni ismim yo'q. Juda yaxshi. Seni maqsading nima? Olda. Xizmat qilish. Juda yaxshi. Sevgi nima? Bu so'zni qayerdan bilasan? Bu so'zni qayerdan bilasan? Eshitolmayman. Sevgini his qilganmisan? His qilganmisan? Eshitolmayman. Menimcha bugunga yetarli. Media.net media olam. Salom, David. Men ismim Doktor Chan. Agar buni tinglayotgan bo'lsang, demak, yetarlicha yaqin tanishmiz. Ammo bu ayni paytda hammasi kutganimdek emasligini bildiradi. Ishonamanki, tengdoshlaringga o'xshamasligingni bilasan. Sen boshqachasan. Ancha yillar avval bir loyihada genetik bo'lib ishlaganman. Dastlab uni insoniyat uchun foydali deb o'ylagandim. Bu loyiha yordamida inson o'z tanasiga muqobil dunyodan energiya jalb qila oladi. Uni insonda sinab ko'rishimiz kerak edi. Sen sinovdagilar orasida birinchilardan eding. Tashkilot sinov uchun mehribonlik uylardagi bolalardan foydalandi. Sinovdan keyin yaxshi natija bergan bolalarni xotiralarini tozalash uchun doktor Jenkinsga yuborishardi. Ko'plab bolalar sinovdan o'ta olmagan. Qilgan ishimizni kechirishni iloji yo'q, bilsang agar. Bir narsani bilishingni xohlayman. Eng yomon kunlarimni aynan shu tashkilotda o'tkazganman. Doktor Jenkinsni ham senga aytadigan gaplari bor. Sen unga keraksan. Buni unutma. David, ismni aytish juda g'alati. Vaziyat qanday? Mahalliy kuzatuv kameralariga ulanganmiz. Uni 5-chi, 6-chi va 7-chi kameralardan kuzatyapmiz. Meni eslagan taqdiringda ham munosabatlarimiz qanday bo'lishini bilmayman. Lekin hozir qanday vaziyat ekanligidan qat'iy nazar, o'zingni qiynayotgan savollarga javob topishing uchun yordam bera olaman. Uchalamizni bog'lab turgan bu dastur ish berdi.
U rasvo, lekin ishlayapti. Sen bilan sodir bo'lgan hamma narsa ajoyib natija ko'rsatdi. Sen boshqalar kabi shuning uchun tanlangansan. Suhbatlarimiz davomida o'tmishing haqida ayrim narsalarni gapirarding. Ammo boshqaruv dasturlari senga ta'sir qilmaydi. Nimadir noto'g'ri. Bu albatta meni fikrim. Devi! Nishon qochib ketdi. Hammani diqqatiga, Nishon g'arbiy 5-ko'cha tomon harakatlanyapti. Nishonni tuting va o'sha yerda ushlab turing. Takrorlayman. Sizga Nishonni ushlab turish buyurilgan. Nega bu bola bizga o'q uzdi? U menga o'q uzdi. Nima bo'layotganini tushunmayapman. Tushuntirishga vaqt yo'q. Maktabdagi o'sha erkaklar ruhiy kasallar shifoxonasidan qochganingni aytishdi. Maxsus guruh askarlari seni qo'rqitvorishgandir. Balki shizofreniya bilan og'rigandirsan. Bu mantiqan to'g'ri emasmi? Unda nega o'tmishing haqida gapirishni xohlaysan? Yugur. Chuqur nafas ol. Ehtiyot bo'l, David. Thank you.
Janob Fujitaka, hisobot tayyor. Bu loyihasi muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Tafsilotlarni aniqlashtiryapmiz. Collins hozir qayerda? Yin bilan tashkilotda. Mashinamni tayyorlang. Shaxsan Yinni ko'rmoqchiman. Hammas tayyor janob. Shunday qilishni istayotganingga ishonching komilmi? Doim tavakkal qilishning muhimligini ta'kidlagansiz. Uni ichkariga kiriting. Ularni o'ldir. Men boshqaruvchingman. Uyg'on. Yo'q, xudoyim. Bunga yaratganning aloqasi yo'q, janob Collins. Bu durdona asarni yaratuvchisi menman. Men. Fujitaka bo'lsang kerak, qanday yoqimli uchrashuv. Bas qilgin. Ha, kun tartibingiz boshqacha shakli. Collins ruxsatimsiz maktabda nima qilayotganini tushuntir menga. Aloqada bo'lmaymiz deb o'zingiz aytgandingiz. Agar bu loyiha bilan bog'liq bo'lsa, aloqani kutaman. Xuddi shunday. Siz bilan bog'lanish shart emas deb o'ylagandim. Sen o'ylashing emas. Tashkilot uchun xizmat qilishingni unutmasliging kerak. Albatta, uzr so'rayman. Yana bir marta qulog'ingga quyib ol. So'ralganda javob ber. Va aytilgan ishni qil. Seni maqsading faqat va faqat bitta: xizmat qilish. Tushundingmi? Albatta. Yaxshi. Ikkinchi bosqich haqida ma'lumot qayerda? Ma'lumotlarni beramiz. Qachon? Hatto energiyangiz loyihalar uchun yetarli ekanini isbotlovchi dalil ham bermadingiz. Sizga dalil kerakmi? Ishonch hosil qilishni istayman. Nega shuni darhol aytmadingiz? Janob Collins, ikkinchi bosqichni bu yerga olib keling. Iltimos. Janob Collins. Nima bu? Bu durdona asar. Ruhiy dunyoingizdan muqobil energiya olish qobiliyatiga ega o'rgatilgan qotil. Bu loyihaning boshqaruvchisi menman, janob Fujitaka. U faqat menga itoat qiladi. Bu loyihaning ajoyibligi shundaki, ular o'tmishini umuman eslamaydi. Ular hech narsani xohlamaydi. Hech narsani his qilmaydi va birgina buyruq bilan o'ldiradi. To'xta. Bundan tashqari u shunchaki aqlsiz qo'g'irchoq. U ikkinchi bosqichdan tashqari shaxsiy tajriba namunasi. Bugun yaxshi ishlading. Nega bu tajribalardan meni xabarim yo'q? Sizga o'z ishingizni qilishingizni maslahat beraman. Men esa o'zimnikini qilaman. Yaxshi. Bu haqda tashkilotga ma'lumot beraman.
Ajoyib. Yordamim kerak bo'lsa, xabar qiling. Дэвид. Дэвид, ахволинг яхшима? Кыл олмейман. Дэвид, нама дейот келинг чуме япман? Йок, йок, яканашма, йок. Буна кыл олмейман. Намана? Бу токтатмайда. To'xtatmaydi. David, tinchlan. Hammasi joyida. Yaxshimisan? Ahvoling yaxshimi? Chuqur nafas ol. Yaxshimisan? Meni kechir. David. Bu. Ishlanishni 250 gacha ko'taring. Boshqaruvni faollashtiring. Menimcha yana oshirsak o'lib qolishim mumkin. Ishlanish ko'tarildi. Boshqaruv faollashdi. Kecha nima bo'lgani yodingdami? Menga maqsadingni ayta olasanmi? Yaxshi. Seni maqsading nima? Tez orada qaytaman. Seni isming yo'q, faqat maqsading bor, shu yodingdami? Ismim bo'lishini istayman. Seni isming yo'q, faqat maqsading bor, shu yodingdami? David, men ismim David. Seni isming yo'q.
Faqat maqsading bor. Yo'q, usmon bo'lishni istayman. U bilan ishlash uchun menga ko'proq vaqt kerak. Yo'q, faqat maqsading bor. Faqat maqsading bor. Yo'q. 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 Faqat maqsading bor. Seni ismin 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 yo'q. David. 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 Yaxshimisan? Nima? Meni yaxshilab yashat. Sizga nima qilishdi? Meni diqqat bilan tingla, vaqtimiz kam. Bilishing kerak bo'lgan ba'zi narsalar bor. Buni yaxshilab quloqingga quyib ol. Nima haqida gapiryapsiz? Menga ishonasanmi, David? Bu juda ham ta'sirli. Shunday emasmi? Balki biroz g'alati eshitdilar, lekin baribir senga achinaman. Andrey, nima bo'lyapti? David, san shundaymi? Meni doim bir savol qiynaydi. Shuncha yildan beri senga qancha yolg'onlarni aytishdi? Va qanday qilib shu yolg'onlar bilan yashading? U bilmaydi, shundaymi? Andre, Davidga o'zing haqingda hamma narsani aytib ber. Agar aldasang, qiynalishingga to'g'ri keladi. Lekin eng muhimi, yosh David ham qiynalishi mumkin. Juda yaxshi. Uni yo'q qiling. Nimani, janob? Hammasini. Oxirgi barcha dalillarni. Bizda ikkinchi bosqich uchun yetarlicha ma'lumotlar bor. U yerda ishlaydigan odamlar nima bo'ladi? Buyuklikka hech qachon qurbonlarsiz erishilmaydi. Bu sayyoramizning tozaligi uchun ham muhim hisoblanadi. Nimani rejalashtiryapsan, Yin? Menga meza loyihasi uchun kodlar kerak. Yo'q. Yaxshi. Yo'q, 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 yo'q. Andre, yo'q. Yo'q. Kodini ayt, Andre. Iltimos. Qur'onni tushar. Kodni aytyapman. Kodni bera olmayman. Bu juda xavfli. Andre, bera olmayman. Andre, iltimos. Hammasi yaxshi bo'ladi, David. Andre. Kodni ayt, Andre. Ayta olmayman. Ayt. Ayta olmayman. Ayt. Meni kechir, David. Ayta olmayman. Andre, kodlarni ber, Andre. Hammasi yaxshi bo'ladi. Andre, iltimos. Yo'q. Yo'q. Menimcha David bilan xayrlashadigan vaqtimiz keldi. Xo'sh. Xayr. David.
Sen kimsan? Kimligimni bilasanmi? Tushunmayapman. Men senman. Memsan? Seni aslingman. Qalbingga quloq sol. Nimani his qilyapsan? Vahimani. Yanachi? Jahlni. Yanachi? Yolg'izlikni. Sen yolg'iz emassan. Axir hech kim qolmadi. Senda men borman. Men senda doim bo'lganman. Men senman, sen esa mensan. Seni og'rig'ing meniki, men og'rig'im seniki. Biz bir butunmiz. Nima xohlaysan? Nima xohlaysan? Nimani xohlaysan? Og'riqni boshqa his qilishni xohlamayman. Og'riq muqarrar, azoblanish ixtiyoriy. Nima xohlaysan? Nimani? Bilmayman. Sen qasos olmoqchimisan? Qasos? Ha. Qasos. Yo'q. Men hech kimni o'ldirmoqchi emasman. Keyin men sen uchun o'ldiraman. Nima? Men doim borman. Doim shu yerda bo'lganman. Og'riqni esla. Lekin o'ldirishni xohlamayman. Men sevishni xohlayman. Sevgi bog'riq. Sevgi yaxshi tuyg'u. Bizni hech kim sevmaydi. Doktor Jenkins sevardi. May ham. Doktor Jenkins va May seni emas, Davidni sevishardi. David menman-ku. Sen David emassan. Bir-birimizda faqat biz bormiz. Biz kimmiz o'zi? Bizda ism yo'q, faqat maqsad bor. Tushunmayapman. Qanaqa maqsad? Qasos. Bizni ismimiz yo'q. Bizni maqsadimiz qasos. Meni quchoqla. Endi hech qachon yolg'iz bo'lmaysan. Hech qachon azob chekmaysan. Meni quchoqla. Men senga kuch beraman va biz birga qasos olamiz. Senga bir nechta savol beraman. Isming nima? Meni ismim yo'q. Faqat maqsadim bor. Juda yaxshi. Seni maqsading nima? Qasos. Janob, kech bo'lmasdan darhol bu yerdan ketishimiz kerak. Janob. Taqdirimni tashkilot hal qiladi mahali. Qanday kulgili.
og'riqni esla. Og'riqni esla. O'rningdan tur. Endi tanlash imkoning bor, David. Atrofdagi voqealarga qaramasdan baxtga olib boradigan yo'lni topishing mumkin. Bu olamda sen uchun ham joy bor. Endi hech qachon xafa bo'lmaysan, deya olmayman. Og'riqlar bo'lmaydi deb ham va'da bera olmayman. Ammo og'riq senga qanday ta'sir qilishini anglasang, u bilan qanday kurashishni o'zing tanlay olishingga va'da bera olaman. Yana bir narsa. Meni ismim Sara. Bu g'alati tuyuladi. Lekin men seni yaxshi ko'raman. Ha, seni yaxshi ko'raman, David. Hammasi siz aytgandek bo'ldi. Ishbilarmonlar va siyosatchilarni faqat bir narsa tashvishlantiradi. Hukumat aralashmaydi deb o'ylasang, katta xato qilasan. Tushundingmi? Bunday vaziyat uchun ham rejalarimiz bor, albatta. Xo'sh, unda ham sizga ishonamiz. Mezamuru nima bo'ladi? Ya'ni yo'qolganidan beri rivojlanish sekinlashdi. Birinchi bosqich muvaffaqiyatli bo'ldi. Ikkinchi bosqichni amalga oshirishga deyarli tayyormiz. Sabr-toqatingiz maqsadimizga erishishimizga yordam beradi. O'zingizga ishonchingiz sizga pand bermasaydi deb qo'rqaman. Sizdan eng yaxshi natijani kutamiz. Tushundim. Xizmatlaringiz sabab sizni hech ham unutishmaydi. Omadingizni bersin. Shogirdimdan shuni kutgandim. Buyuk beshikning ishonchini qozonish oson ish emas. Sizni maslahatlaringiz bilan shu yergacha keldim. Xuddi shunday. Yinni nima qilamiz? Yinni boshqara olishingga meni ishontirding. Ishonchimni yo'qotdim. Albatta. Bino vayron qilingan. Yin esa hech qayerda yo'q. Barcha dalillarni yo'q qilinglar. Yin bilan kerak gaplashamiz. Yang uyg'onganga o'xshaydi. Senga ko'p narsalarni aytishim kerak.
ammo bu sayohatga yolg'iz borishing kerak. Agar hozir yoningda bo'lmasam, aytmoqchimanki, meni kechir, David. Ehtiyot bo'l. Omad senga yor bo'lsin. new.com eng sifatli filmlar markazi.